oilamiz a'zolari. Bugungi videomiz juda ham qiziqarli. Ko'plab podpischilarimizning savol va takliflariga binoan bo'ldi. Samsung telefonlarida kod blokirovkani ochish. Misol uchun, masalan, kod bu tushib qoldi mana. Bu deyarli 99% foydalanuvchilarning boshidan o'tgan mana. Kod 30 sekundlikka tushib qoldi. Buni qanday ochamiz endi? Shuni hech qanday apparatlarsiz, kompyutersiz qo'llar uchun ochishni o'rgataman. Mana ko'rib boshlash mumkin. 30 sekunddan keyin mana hozir necha sekund qoldi deyapti? 8-7 sekund. Xullas, shuni kodini bilmaymiz biz, ochishimiz kerak. Juda ham qiziqarli mana. Kodni bilmaymiz. Mana buning uchun telefonni o'chiramiz. Buning uchun sal e'tiborli bo'ling va eslab qo'ying, telefonni o'chiramiz. Hozir telefon to'liq o'chsin. Bu deyarli 80-90% Samsung telefonlarda ishlaydigan metod, shuni o'rganib olsanglar. Xo'sh, bu yerda mana telefonni ovoz pastligicha, ovoz balandligicha, bu yerda o'chirib yoqish knopkasi, bu yerda o'rta asos davomiy knopkasi bor. Ko'rib olinglar. Endi qarang. Davomiy knopkasini, o'chirib yoqish knopkasini va plus, mana ovozni baland qilish knopkasini bir vaqtning o'zida bosishimiz kerak. Bir vaqt e'tibor qilamiz. Ketdi. Qo'yilmaymiz. Biz Android belgisi chiqish kerak. Yana bitta yo'q, qo'yilmaymiz hali ham, kutib turing. Ko'pincha mana kelib chiqdi. Endi qarang, tushunib oling. Bu menyuda bu menyu chiqdi, bu yerda mana bu yerda menyu chiqdi. Report system nom, apply update from ADB, apply update from deyapti. Wipe data factory reset, wipe data partition. Yana endi bu yerda bu mana bu knopka, o'chirib yoqish knopka, bu yerda videomizda ok tugmasini bajaradi. Bu baland pastqigich mana shu menyularni qaytarib o'tkazish, mana bu yerdan. Xo'sh, wipe data factory resetga kelamiz. Wipe data factory reset. Wipe data factory reset. Hamma ko'rdi va undan keyin mana buni hozir o'tkazib qaytardik. Endi bundan keyin o'chirib yoqish tugmasini bosamiz. Wipe washing bosamiz. Yana bitta menyu chiqdi. Mana yana minus tugmasini bosib, mana buni pastga tushirib kelaverib, yes delete all user data'ni bosamiz. Yes. Buni ok qilish uchun yana o'chirib yoqish tugmasini bitta bosamiz mana ke. Bitta bosildi yana. Endi kutib turamiz. Bu yerda yana so'rayapti. Birinchisi reboot system nomiga yana bitta bosamiz shuni. Yana bitta bosamiz. Bo'ldi, ish bajarildi. Kutib turamiz. Telefonimiz yonadi. Nuldan yangi bo'lib, hech qanday kod so'ramaydi bizdan. Eng qizig'i juda ham qulay. Bu usul sinalgan. Hozir misol uchun siz telefoningiz ekran blokirovka bo'lib qolsa, ustaga olib borsangiz 15-20 minut ochib bermasa kerak. Buni ishlash hozir sinalgan narsa bu. 100% ishonchli. Bu hozir yonadi va noldan yangi kirasiz. Hozir ko'r yonsin. Mana keyin bunday chiqdi. Nachatni bosamiz. Dale. Mana hozir e'tibor qilgan bo'lsangiz, kod so'ramayapti umuman. Bu yerdan propustit. Shuni bosamiz. Bu dale. Yana propustit. Net.
ne seçeceğiz? Bavirden basamız bulardı. Bular kiragin gatov. Mana ki. Yeni telefon uçuramız. Bakalımız. Mana. Kod sorum yaptı. Telefon uçuramız. Bakalımız. Hiç kanakayın kod sorum yaptı. Mana ki. Yine görüşlerim mümkün. Uçurduk, yoktuk. Mana. Kodsuz açtı. Telefonumuz yangi bo'ldi. Mana masalan yechim hal. Video yoqqan bo'lsa like bosing, fikrlaringizni kommentariyada yozib qoldiring. Yana qanday mavzuda video deguzak kerak bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiring. Ushbu video sizga ozgina bo'lsa foydali bo'lgan bo'lsa like bosing, kanalimiz rivoji uchun. Omad hammaga.